Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz подписчик lari. Bugun biza Gulenskiyda yo'lning ustida bir xonali kvartira sotib olib qo'yilgan ekan, do'stlar. Shuni sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Bu kvartiramiz kirgandan chap tarafda o'sha yerda прихожий zonasi bu. Registrlari qo'yilgan, demir eshiklar qo'yilgan. Eshiklarimiz ham yaxshilaridan qo'yilgan, MDF eshiklari. Zalimizga kirsak, shundan bir chiroyli ravishda lyustralar bilan bezatilgan, jalyuzilar qo'yilgan, bu taraf balkoni, registrlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Sanuzellarga kelsak, sanuzellar ham qo'yilib, plastikdan bezatilib turibdi. Tayyor holatida, do'stlar. Joyimiz. To'g'ri kirib yashaydi. Do'shaklarni do'shab beradilar, gilamlar do'shaladi, bu yerga bir gaz plita qo'yiladi, do'stlar. Gaz plitalar qo'yilib, taxlanib beriladi. Shunday ko'rinishda настольный котел ham yaxshisidan qo'yib qo'yibdilar. Учетчик lar qo'yilib, tayyor holatda turibdi. Bu joyimizni pulini kelsak, do'stlar, pulini 290 million deb turibdilar. Ozgina kelishadigan yeri bor. Kelsangizlar, kelishib beriladi, do'stlar. Asa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar.